Inson tabiatni uning yashirin joylarigacha ta'qib qilishi va o'limni to'xtatishi mumkinligini ko'rsatishimiz lozim. Imkonsiz narsani qanday o'rgatishni targ'ib qilyapsiz? Birikma mavzusi tana. Bu yakka savdogarning tanasi bo'lib, o'limi ortidan yetkazilgan. Meni uslubim bilan qo'pol tikish talab etilmaydi. Qo'l esa ko'rib turganingizdek boshqa namunadan, duradgorning tanasidan. Bu eshituv, doktor, qo'g'irchoq tomoshasi emas. Bunga aminmisiz? Ey xudoyim! Yo tavba. Bu firibgarlik emas, bu qaror. O'lib bo'lgan miyani tushunish haqidagi cho'pchakmi?